بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لسان يفقه قولي بزلارغا إيمان نيمتنا بيرغان الله تعالى بأدت حمد صلوات بلسن مز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جا درود صلوات لارمز بلسن azizlar biz bugun sizlar bilan moturudiya aqidasi asoslari degan mavzuda suhbatlashamiz ma'naviy tarbiyani to'g'ri yo'naltirish mafkuraviy immunitetni oshirish xalqni turli buzg'unchi g'oyalardan himoya qilish va diniy bilimlarni o'zlashtirishda e'tiqod hal qiluvchi vazifani bajaradi aqida insonning uy fikr harakatlari natijasini belgilab beradi ya'ni jamiyat taraqqiyoti sof aqida bilan chambarchas bog'liq bu borada moturudiylik aqidasi bizga namuna bo'ladi abu mansur motrudiy sun'iy e'tiqodidagi ikki yirik ta'limotlardan biri bo'lmish moturudiya ta'limotining asoschilaridan hisoblanadilar abul hasan an nadaviy o'zining rijol al fikr va da'va kitobida shunday zikr etadi imom al moturudiy turli ilmu fanlarni yaxshi bilgan o'zining zukkoligi va bilimdonligi bilan ajralib turuvchi insoniyat tarixida mashhur bo'lgan buyuk mutafakkirlardan edi deydilar moturudiy yashagan davr somoniylar hukmronlik qilgan davrga to'g'ri kelib islom olamida e'tiqod masalalarida bir biriga qarama qarshi bo'lgan xilma xil g'oyalar keng tarqalgan edi qadariylar shiyalar jahmiylar mu'taziliylar rofiziylar kabi o'nlab oqimlar o'rtasidagi tortishuvlar ba'zan qonli mojarolar bilan yakunlanar edi ana shunday murakkab davrda samarqandda imom moturudiy va u kabi ulug' ulamolar chiqib o'zlarining ilmu ma'rifatlari chuqur va teran tafakkurlari bilan jaholatni yengishga harakat qildilar shu tariqa sof islomiy aqidani saqlab qolish uchun o'zlarining bor salohiyatlari va kuch quvvatlarini ayamadilar buyuk imomning tavilot ahli sunna yoki boshqa bir nomi tavilot al qur'on deb nomlangan asarlarida de, sunni aqidaga ta'vilda zid bo'lgan oqimlarga raddiya bildirishda imom abu hanifaning qarashlariga suyangan holda ish ko'radilar moturudiy ta'limoti mo'taziriylar kabi faqat aqlga suyanish emas balki naqldan ham qo'shib foydalanishni zarur deb biladi aqida borasida qo'shgan yana bir hissasi shuki o'sha davrlarda juda ko'plab firqalar e'tiqod borasida o'z fikrlari bilan musulmon ahlini turli yo'llarga boshlagan moturudiy bu holga chek qo'yadilar va bu o'lkada yagona aqida tizimini ya'ni hanafiy mazhab asosida o'rnatadilar u kishi barcha aqidalar orasidagi bahsli mavzularni har bir firqaga dalillar asosida isbotlab beradilar natijada turli xildagi mayda oqimlar ko'payishining oldi olinadi imom moturudiy o'z ta'limoti va ilmiy asarlari bilan movaronnahr ilohiyot maktabi rivojiga katta hissa qo'shdilar shuningdek hanafiya ta'limotining o'rta osiyo xalqlari urf odatlari bilan chambarchas bog'liq ekanini o'z qarashlari orqali ko'rsatib berdilar bizning vazifamiz imom motrudiyning boy ilmiy merosi ibratli hayot yo'li bilan bog'liq o'rganilmagan jihatlarni tadqiq etish alloma asarlaridagi insonparvarlik bag'ri kenglik hamda adashgan toifalarga qarshi raddiya berish borasidagi qimmatli ma'lumotlardan samarali foydalanish maqsadga muvofiqdir xulosa qilib aytganda moturudiya aqidasi asoslari ahli sunna val jamoa aqidasining asl o'zagi ekani barcha olimlar tomonidan birdek e'tirof etilgan islom dini aqidasini sof holda saqlash barcha davrlarda dolzarb masalalardan bo'lib kelgan milliy va diniy qadriyatlarimiz qayta tiklanayotgan ayni paytda dini e'tiqod tamoyillarini ilmiy asoslab berish va uni keng ommaga yetkazish islom diniga e'tiqod qiluvchi kishilarning turli noma'lum yo'nalishlariga ergashmay o'z aqidalarini mustahkam tutishlari uchun garovdir bunday ishlarni amalga oshirishda imom abu mansur motrudiy kabi buyuk alloma ajdodlarimiz ilmiy meroslarini chuqur o'rganish muhim ahamiyat kasb etadi